Hozirgi kunda borib, qizlar bilan gaplashish uchun borib, siz yo narkoman bo'lishingiz kerak, yo qanaqadir kashamanda, yo ko'cha bola bo'lishingiz kerakda. 2-3 marta uchrashuvga chiqqan bola misolida aytolmanda. Men misol uchun uydan kelib ishga borib yuradigan bo'lamanda. Chunki vaqtim ham yo'q, anaqa noto'g'ri ishlar, yomon ishlar qilganim. 2-3 marta uchrashuv chiqqanmanda, o'sha misolda aytib beraman. Qizlarga bunaqa bola yoqmas ekan. Ishdan uyga, uydan ishga borib yuradigan bola yoqmas ekanda. Ya'ni misol uchun o'zining biznesi bor, daromad qilib yuradigan. Qattiga qanaqadir ko'cha bola yoqar ekan. Ya'ni misol uchun chakib yuradigan. Misol uchun har xil klublarga borib yuradigan. Endi bizda unaqa narsa yo'q, ya'ni menda unaqa narsa yo'q. Har xil anaqada bo'lganda. Keyin misol uchun o'zim bitta test qilib ko'rdim-da. Bitta bunaqa bo'lib borib ko'rdim. Bitta ko'cha bolasi bo'lib borib ko'rdim. Chisti ko'cha bo'lib, ya'ni misol qo'limga sigaret pachka u yoq bu yoqqa borib ko'rdim. O'sha boshqacha muomala bo'lyapti. Nimaga unaqaligini bilmadim qizlar. Sizlarga haqiqatdan qanaqaligi ko'cha bolalari, narkoman bolalar yoqadimi? Izohinglarni yozib ketinglar.